Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa Qashqadaryodagi ishimizni vaqtinchalik hayit munosabati bilan to'xtatdik. Maishatga ozgina tiridiyimiz yetmay qolgan. Xudo xolasa keyin bu yoqda naveslari bitta inshaalloh faqat palasalari qoldi. Bu yoqda pashti palasasi qoldi. Mana ikkala darvozaxonamiz 270 kvadrat edi. Xudo xolasa ko'cha taraf kazroklarimiz, ichkari kazroklarimiz ham qo'shildi. Oldin bo'lmaydigan bo'ldi. Xudo xolasa ko'cha kazroklari polni aylanib o'tgan 72 metr atrofida kazrogimiz bor. Buni ham xudo xolasa 3D fasonda qilib beramiz. Ishni kuzatib turinglar, xudo xolasa bugun erta yana boshqa bitgan obyektlarimiz bor. Ularning hammasini bir qator chiroyli obzorni qilib, inshaalloh chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, hayitdan keyin bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Ishlarni aytilgan vaqtda, aytilgan sifatda bitkazib berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.